Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana Instagramga a'zo bo'lish foydasi, mana videolarimizni ko'rib kelgan ekanlar. Farg'onaga chiqarib yuboryapmiz, o'zlari ko'rib ketishdi. 35 dona laga beryapmiz. Mana стропила qilib qoqishar ekan. 11 likdan 32 ga 11 lik narxini 55 ming so'mdan berdik. Narxini aytmayapsiz deganlarga mana narxi. 55 mingdan 4 metrlik berdik. Стропила lar holati yaxshi. Uzun 4 metrlik edi. Keyin 400 metr рейка ham berganmiz. Kimga zarur bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Sizlarga mana shunaqangi zo'rlardan qilib berib turaylik. Bemalol kelaverasizlar. Рейка larimiz 400 metr olisdan ham maylangan bo'ladi. Ichlari ko'rinib turadi, uloq bo'lmaydi. Hamma yo'q toza bo'ladi. 6 metrli 9 стропила berganmiz.